Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi tomonidan 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalarini o'tkazilishi xususida ma'lumot beramiz. Mamlakatimizda ommaviy sportni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 11 apreldagi mahallalarda yoshlarni ommaviy sportga jalb qilishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq mahallalardan boshlab 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalari o'tkazilib kelmoqda. Ushbu tizimni amalga oshirish uchun Sport vazirligi tomonidan Yoshlar ishlari agentligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, Bosh prokuratura, Oliy ta'lim, Fan va innovatsiyalar vazirligi, Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi, O'zbekiston mahallalar uyushmasi, hududiy hokimliklar, shuningdek sport turlari bo'yicha federatsiyalar bilan hamkorlikda musobaqalar tashkil etilib kelmoqda. 5 bosqichda mahalla, tuman, sektor, hudud, respublika miqyosida tashkil etilayotgan 5 tashabbus olimpiadasi yosh avlod orasida sportni ommalashtirishga xizmat qilmoqda. Xususan, joriy yilning mart-noyabr oylarida sektor, tuman, hudud, respublika bosqichlarida tashkil etiluvchi 5 tashabbus olimpiadasining ommaviy sport musobaqalarida ishtirok etish uchun o'tgan 8 oy mobaynida 5,1 million nafar 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 5 tashabbus elektron platformasi orqali ro'yxatdan o'tib musobaqalarda ishtirok etishdi. O'tgan davrda ushbu tashabbus orqali sport turlari soni 9tadan 13taga ko'paytirildi. Ya'ni bugungi kunda yoshlarimiz yengil atletika, shashka, shaxmat, stol tennisi, workout, arm wrestling, streetball, voleybol, kurash, futbol, mini futbol va gimnastrada gandbol sport turlari bo'yicha faol tarzda shug'ullanib kelishmoqda. Shuningdek, sport musobaqalari 6ta yo'nalishda: mahalla, maktab, professional ta'lim, oliy ta'lim, maktab o'qituvchilari, idoralar xodimlari o'rtasida tashkil etilmoqda. Joriy yilning o'tgan davr mobaynida yengil atletika sport turi bo'yicha musobaqalarda 605 ming nafar, stol tennisi sport turi bo'yicha 488 ming nafar, workout sport turi bo'yicha musobaqalarda 165 ming nafar yoshlar ishtirok etishdi. Mini futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun musobaqalarda respublika miqyosida 8822 ta mahalla jamoalari shakllantirilib, musobaqaning birinchi bosqichida 275 ming nafar yigit-qizlar ishtirok etdi. Shuningdek, futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun musobaqalarda 8700 ta mahallalarda jamoalar yaratilib, musobaqaning birinchi bosqichida 319 ming nafar yigitlar faol ishtirok etdi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida shaxmat sport turi bo'yicha nafaqat yoshlar, qolaversa keng aholi o'rtasida Yoshlar ishlari agentligi kubogi uchun musobaqalar 9272 ta mahallalarda tashkil etildi. Mazkur musobaqalarda 881 ming nafar aholi qamrab olindi. Shuningdek, shashka sport turi bo'yicha musobaqalarda 412 ming nafar, arm wrestling sport turi bo'yicha 147 ming nafar, gimnastrada musobaqalarida 212 ming nafar, streetball musobaqalarida 364 ming nafar yoshlar ishtirok etdi. Voleybol sport turi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi kubogi uchun musobaqalar 9393 ta mahallalarda tashkil etilib, musobaqaning mahalla bosqichida 744 ming nafar yigit-qizlar ishtirok etdi. Kurash sport turi bo'yicha Bosh prokuror kubogi uchun musobaqalar 9240 ta mahallada tashkil etilib, musobaqalarning mahalla bosqichida 361 ming nafar yoshlar ishtirok etdi. Joriy yilning sentyabr oyidan boshlab 17-30 yoshli yoshlar o'rtasida gandbol sport turi bo'yicha 3 bosqichli O'zbekiston mahallalar uyushmasi kubogi musobaqalari tashkil etilmoqda. 15-30 sentyabr kunlari o'tkaziladigan mazkur musobaqalarning mahallalar aro, tuman, shahar bosqichida ishtirok etish uchun bugungi kungacha 790 mingdan ortiq yoshlar ro'yxatdan o'tib, faol ishtirok etishmoqda. Shuningdek, imkoniyati cheklangan yoshlar o'rtasida tashkil etilgan paralimpiya sport musobaqalarining birinchi bosqichi sektorlar aro, tuman, shahar bosqichidan boshlanib, 18350 nafar yoshlar qamrab olindi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida joriy yil sentyabr oyidan boshlab umumta'lim maktab o'quvchilari va professional ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida 3 bosqichli, oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida esa 4 bosqichli musobaqalarga
start berildi. Ushbu musobaqalarda yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida alohida motivatsiya tizimi ishlab chiqildi. Xususan, 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi ommaviy sport musobaqalarida g'olib va sovrindor bo'lgan mahalla yoshlari 35 mingta sport formalari, 13,4 ming kompleks sport epikrovkalari hamda respublika final bosqich musobaqalarida sport turlari bo'yicha g'olib va sovrindor bo'lgan yoshlar 1225 ta noutbuk, 159 ta kubok, 1225 ta medal va diplomlar bilan munosib taqdirlandi. Ta'kidlash joizki, mahalladan boshlab, ayniqsa yoshlarni jismoniy tarbiyadan shug'ullanishlari hamda sportni ommalashtirish uchun sharoitlar yaratish maqsadida Sport vazirligi tomonidan 2022-2024 yillar davomida respublika bo'yicha jami 1396 ta sport maydonchalari bunyod etildi. Amalga oshirilayotgan ishlar natijasida joriy yil yakuniga qadar respublikamizda sport bilan shug'ullanuvchilar qamrovini 10 million nafarga yetkazish rejalashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.